Yollarda harakatlanishda hatto ko'p yillik haydovchilik tajribasiga ega fuqarolar ham ba'zan xatolikka yo'l qo'yishi yoki birgina e'tiborsizlik orqali noxush holatlar keltirib chiqarishi mumkin. Endi esa yo'l harakati qoidalari bo'yicha sinovdan o'tmagan, balog'at yoshiga yetmagan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan maktab o'quvchisining serqatnov yo'llarda bemalol harakatlanib yurishini tasavvur qiling. Nahotki, bugun manmanlik yoki e'tiborsizlik qilayotgan ota-ona uchun o'z farzandi hayoti shunchalik ahamiyatsiz bo'lsa. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Urganch shahrida o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbirida bir emas, ikkita postda yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash ishorasiga amal qilmasdan harakatda davom etayotgan ushbu Malibu rusumli avtomobil 3-chi postda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatildi. Hurmatli haydovchi, hozir yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi sizni. To'xtamasdan harakatlanib tursiz. Maktab o'quvchisi ekansiz, to'g'rimi? Qaysi maktabda o'qiysiz? 9-sinfda. Urganch shahridagi 9-chi sonli maktabda o'qiysiz, to'g'rimi? Nechanchi sinfsiz? 10. 10-chi sinfsiz. Haydovchilik guvohnomasi olganmisiz? Yo'q. Haydovchilik guvohnomasi ushbu avtotransport vositasini boshqarib kelyapsiz, to'g'rimi? Siz hozir yetarli malakaga, yetarli tajribaga ega emassiz-ku. To'g'rimi? Transport vositasini boshqaruvchisiz bemalol. Hozir yo'l transport hodisasi sodir qilgan edingiz, xabaringiz bormi? Yo'l patrul xizmati inspektorini to'xtamasdan harakatlanib turibsiz. Qarama-qarshi yo'nalsam chiqib harakatlanib turibsiz. Shaxsingizga aniqlik kiritiladi, belgilangan tartibda chora ko'riladi. Hurmatli haydovchi. Nafaqat haydovchilik guvohnomasi, balki hatto shaxsini tasdiqlash uchun ham hech qanday hujjati bo'lmagan qoidabuzar fuqaroning shaxsini aniqlash uchun ichki ishlar bo'limiga olib borilganida maktab o'quvchisi ekanligi aniqlanib, bolaning ota-onasi chaqirtirildi. Hozirgi kunda shunchalik tushuntirish ishlari olib borib turibmiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali, ammo axborot vositalari orqali voyaga yetmayan bolalar tomonidan sodir bo'lib turgan yo'l transport hodisalarini ko'rsatib turibmiz. Lekin sizni farzandingiz bemalol Urganch shahrida Malibu rusumli avtomashinani boshqarib yuribdi. Yanında ortaklari bor. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turdi, to'xtamasdan harakatlanib turdi. Xavfli tarzda boshqarib turdi, ya'ni biror bir fuqaro tan jarohati yetkazishi mumkin, o'lim bilan tugashi mumkin edi bu. Agarda biz shuni to'xtatish choralarini ko'rmaganimizda. Vazir o'zi bilan suhbatlashib turibmiz. Shu otam meni transport vositasini ish olib berib qo'ydi. Shaharga chiqma, faqat shu mahallada hayda deyam manada aytib qo'ydi. Biz tasvir ham olib qo'yibmiz. Hozir yana bir boshqa bir holat aylanib ketishi mumkin edi-da. Shunchalik aytib turibmiz, shunchalik tushuntirib turibmiz. Bu yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlarining maqsadi biror bir yo'l transport hodisasini aldan olish. Yana o'tgan yil xabaringiz bo'lsa, Urganch tumanida Gentra rusumli avtomashina qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, Damas bilan to'qnashishi natijasida 3 nafar fuqaroning o'limiga sababchi bo'lib turdi, voyaga yetmagan bola. Shuning uchun o'zingiz ham bir tarbiya chaqirib qo'yasiz, hozir bu yerda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi sizga nisbatan. Ularga bugun aynan mana shunday holatlar sababli respublikamizning ko'plab hududlarida ayanchli yo'l transport hodisalari sodir etilganligi va ba'zilari o'lim bilan yakunlanganligi hayotiy misollar orqali tushuntirilib, ogohlikka chaqirildi hamda farzandiga mas'ul ota-onaga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Xuddi shunga o'xshash holatning navbatdagisi Damas rusumli avtomashina bilan kuzatildi. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatilgan haydovchining hujjatlari so'ralganida avtomobil boshqarayotgan haydovchi voyaga yetmagan maktab o'quvchisi ekanligi aniqlandi. Siz boshqarish huquqini egamisiz, haydovchilik guvohnomasi olmagansiz, to'g'rimi? Urganch shahridagi 11-chi maktabda 7-chi sinf o'quvchisisiz. Haydovchilik guvohnomasi yo'q. Transport vositasini boshqarish huquqini egamassiz. Buni yoshi ham yetmagansiz, to'g'rimi? Mumkin emas-ku. Hozirgi kunda ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'lib turibdi. Shunchalik aytib turibmiz, shunchalik tushuntirib turibmiz. Siz bemalol transport vositasini boshqarib yurasiz. Yoningizda akangiz bor. Ya'ni akangiz ham sizga transport vositasini boshqarishga ruxsat berib turibdi, to'g'rimi? Bundan e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtiriladi. Ushbu yoshlarga ham yo'l harakati qoidalari va haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan avtomobil boshqarishning oqibatlari tushuntirilib, mas'ul shaxsga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Yuqoridagi ikkita holat ham ota-onalarning farzandlariga nisbatan e'tiborsizligi yoki aksincha manmanlik orqali nafaqat o'z farzandlari, balki yo'llardagi qaysidir piyodalar, haydovchilar va hatto yo'lovchilarning hayotini xavfga qo'yishdan boshqa narsa emas. Endi esa mana bu holatga diqqat qiling. Yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatlanib ketgan ushbu Gentra rusumli avtomashina to'xtatilganida haydovchi serqatnov yo'lda qoidabuzarlik qilib, nafaqat o'zi, balki yo'lovchi sifatidagi voyaga yetmagan
maktab o'quvchilarining ham hayotini xatarga qo'yayotganligining guvohi bo'lishingiz mumkin. Aslida katta yoshliklar kichiklarga to'g'ri yo'l ko'rsatishi, xavf-xatardan ogohlantirishi yoki ushbu xavf-xatar yo'liga yoshlarni ham chorlashi juda achinarli. O'zi rulda bo'lgan fuqaro yo'l harakati qoidalarini to'liq bilishi va eng asosiysi amal qilishi, huquqiy madaniyati bilan atrofdagilarga o'rnak bo'lishi lozim. Ana o'shandagina biz yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlashga erishamiz. Hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektori sizga to'xtash ishorasini berib turibdi, to'g'rimi? Hozir hujjatlarni taqdim qilib tursiz, lekin yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmayin debsiz. Nima bajarib turibman, komandir? Bajarib turibman? Ha, dokumentlarni berdim. Yo'q, sizni to'xtatgan vaqtimda. Ha. To'g'rimi? To'xtatgan vaqtimda to'xtash kerak-ku, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlangansiz. Avariya holatini sodir qilib, biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa, biror bir fuqaro tan jarohati yetkazsangiz yoki o'lim holati bilan tugasa, yaxshi emas-ku? Siz nima ish bilan shug'ullanasiz o'zi? O'qiyman. Nerede o'qiysiz? Ne, Urgutda. Urganch Davlat Universiteti talabasisiz, to'g'rimi? Lekin yo'l patrul xizmati inspektorlarining mensimasidan to'xtamasdan harakatlanib yuribsiz. Sizlar ziyoningizda yo'lovchilarni gördük. Yo'lovchilar maktab o'quvchisi mi ular? Ha, maktab nerasi? Maktab o'quvchilarini mindirib ketdirsiz, to'g'rimi? Maktab o'quvchilarini mindirib xavfli tarzda transport vositangizda harakatlanib tursiz. Yaxshi emas-ku? Sizga belgilangan tartibda ma'mur bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmaganligingiz uchun, shu bilan birgalikda qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, avariya holatini sodir qilganingiz uchun ma'mur bayonnoma rasmiylashtirilib, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarimadan qo'yib. Yuqorida siz guvohi bo'lgan kabi holatlar yo'llarda deyarli har kuni uchramoqda va ota-onalarga tushuntirish ishlari olib borilib, ogohlantirishlar berib borilyapti. Bular yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan aniqlanib, o'z vaqtida oldi olinayotgan noxushliklar. Biroq hurmatli ota-onalar, farzandingiz salomatligi, hayotiga bunchalik bee'tibor bo'lmang. Kech bo'lganda asuslanish, vaqtni orqaga qaytara olmasligini unutmang.